Samsung Galaxy va Apple iPhone'da o'ziga xos eksklyuziv funksiyalar. Birinchisi Samsungdan boshlasak, bu S Pen. Kam odam ishlatadi, lekin ishlatganlar ancha maza qiladi. Ajoyib ijodlar qilsa bo'ladi. Ikkinchi eksklyuziv funksiyasi bu suhbat diktafoni. Boshqa telefonlarda bor, lekin bunaqa zo'r nastroyka qilinmagan. iPhone'da ham bor, ogohlantirib beradi. Bu bildirmasdan avtomatik va eshitishga ham jurnalni o'zidan ikkita klikda shunday eshitsangiz bo'ladi. Juda qulay va 1 oylik 2 oylik yozaveradi funksiyalar. Birinchisi iPhone'da kamera knopkasi. Juda tez bitta knopkada video zapis, rasmga olsangiz bo'ladi. Hayot qiziq momentlar o'tib ketmasin degan bloger va boshqa qiziquvchan odamlarga juda qulay. Blokirovkadan ochib yoki sensorni ishlatib yurmaysiz, cho'ntagdan olib, mana shu blokirovka holatda shunday kamerani ochib, sirazi boshlab olsa, rasmga olsa bo'ladi. Juda qulay, qani yana o'zidan. Ikkinchi eksklyuziv funksiyasi bu bezuq knopkasi. Majlis, masjid, shunaqa nozik joylarga kiradigan odamlarga esidan chiqib qolsa ham istab yurmaydi, qo'lida cho'ntagida paypaslab yurib ham sirazi bezuq qilib qo'ysa bo'ladi. Yana bu oxirgi versiyalarda bunga boshqa funksiya ham bog'lab qo'ysa bo'ladi. Tarjimon, fonar shunaqa. Android hali ham bu knopkani qo'yib qo'ymaydi.